Assalomu alaykum. Zubr 1105 mini traktorlarimiz sotildi. Ko'rishingiz mumkin, Buxoroga sotildi. Balon razmerlariga keladigan bo'lsak, 6,5 ga 16 razmer bo'ladi. Orqa balonlari, oldi balonlari 500 ga 12 bo'ladi. Motorlarga 1105 deb yozib qo'yibdi. Nimasiga ham, golobkasiga ham 1105 deb yozib qo'yibdi. Qo'shimcha dinamlar bilan jihozlangan moy datchik, suv datchik, akkumulyator datchik, motochas datchiklari bilan jihozlangan. Orqalari ikkita silindrlik, raspilidorlari ikkitalik, bittasi jatka uchun, bittasi orqa silindr uchun. Plavishchi funksiyalar mavjud. Orqalari korobkasi 6 ta skors bo'ladi. Понижение, повышение bilan blokirovka sistemasi bor. Воздух filtrlari katta воздух filtr, massenniy воздух filtri bo'ladi. 18 soat kuchli. 6 ta дополнительный farasi bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 28 million so'm. Shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib keladigan bo'lsangiz, 28 million so'mdan qilib beramiz, xudo xolasa. Ranglari 4 xil rangi mavjud. Ko'k, qizil, apelsin svet, qora svetlari mavjud. Skladimiz Toshkentda Sobir Rahimov, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93 204 41 00.